Bugungi bemorimiz 60 yoshda, o'zini bir oydan beri bemor deb hisoblaydi. Kasallik boshlanish sabablari klinikasi esa yurakda bo'layotgan muammolar. Shuning uchun bemorimiz o'z yashaydigan joyida kardiologga murojaat qilgan, lekin tekshirishlar mobaynida koks oralig'ida orqa tomonida 15 santimetrli o'sma aniqlangan. Shu o'sma yurakni bir tarafga surib, ezib, deformatsiya berib, undan tashqari traxeya hamda o'ng asosiy bronx, chap asosiy bronxni ezib qo'ygan. Shuning natijasida hozirda bemorda yurak urishidagi muammolar, ya'ni aritmiya, undan tashqari nafas yetishmovchiligi bor. Biz bu bemorni kardio anesteziolog reanimatolog bilan birgalikda 12 kundan beri tayyorladik. Bugun shu o'smani olib tashlash jarayonini boshlamoqchimiz. Kuzatib boring, natijalar haqida sizga albatta ma'lumot beramiz. Bugungi bemorimiz Baxtiyor aka, esingizda bo'lsa, bir hafta oldin koks oralig'i gigant o'smasi hamda yurakdagi seriozniy problemalar bilan birgalikda professor Galib Abdullayevich boshchiligida shu gigant o'smani olib tashlash operatsiyasini qilgan edik. Bemorimiz bizgacha bir nechta klinikalarga murojaat qilgan, lekin bu o'smani ko'rib turib, yurakdagi problemalarni ko'rib turib, bemorimizga operatsiya qilishning iloji yo'q deb uyga javob beraverishgan. Lekin shunga qaramasdan bemorimiz bizga murojaat qildi, operatsiya bo'ldi. Toshkent shahar onkologiyasining torak abdominal bo'limi shu boshchiligida birgalikda shu bemorga biz yordam berdik. Bugun shu bemorimizni uyga javob berish arafasidamiz. Men Toshkent shahar onkologiya bo'limiga murojaat qildim. Operatsiya qilish iloji borligini bilib, mana shu yerda operatsiya qilishdi. Hozirda ahvolim yaxshi. Hamma doktorlarimizga mingdan ming rahmat.